Qaynimni qo'yni sizni qizingizga tushgan ekan. Boshqa qizga uylanmayman deyapti. Sizga qalin pul olib keldim. $5000. $5000 meni roziligimni sotib olaman deb o'ylayapsan. Mana $5000 sut puli. $10,000 bo'ldi. Kechirasan aka. Boshqa manzilga tushib qoldik shekilli. Hey bolam. Choyni to'y kuni ichamiz amaki. Qani ilohoming. Yoshlar baxtli bo'lsin-a? Baxtli bo'lsin. Amaki, hayotni shu joylariga mazza qilib yuboraman-de.